둔다라레 둥둥루 ruridara durinununu. Og'alar, mana shu videomizga barcha bevalarni отметка qilamiz. Eng ko'p layk qilgan bevani dadamga olib kelib beraman. O'zi beqiliq bo'lsa ham qiliqlari yoqadi. To'xta bacham. Xullas ko'taring otaman. Qayerga ketib qoldingiz? Ko'ziga tiqib olaymi shuni? Qornim ochqab ketdi-ku mani. Og'alar, mana bu jinni baribir tuzalmadi. Kommentariyga to'ldirib yozinglar, cho'ktirib o'ldirib yo. Onajon, mani kimlarga tashlab ketdi? Bu tinchlikmi? Siz uyda, bachalar uyda. Kelin yo'q. Qayerga borasiz kelinni? İbi. Keliniz Hindistonda. Ya. Stroykada erkak kishi bil man ishlaymanmi? Rais buva tug'ib qo'ydimi? Boqsin-da. Oling martaga qoldirmaylik. Olaylik, oldirmaylik, tagiga qoldirmaylik. Xotinlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Xotinlar uchun. Bular ikkita alkashni ertalabdan beri ichadi. Uyat emasmi? Uyat emasmi? Yoshlaringni qaranglar. Turishlaringni qaranglar. Kap katta odamlar. Katta butilkani qo'yib olib, mayda-mayda ichguncha. Qo'ying qaraysiz. Ye, ichiga dona gibi. Assan yettimak alkash qachon odam bo'lasan ha? Mana boshimga ya. Og'alar, mana shu video 1000 ta layk qilsa dadam bilan akam janjalni qo'yib beraman. Ya onasi ya. San ketding qaysi kunlarga qoldim ha? Ustimni kirini qara. Ahvolimni qara. Dollarlardan jo'nab xizmatkor olaman. Dada, qarang, sizga syurprizim bor. Ki unar. Onasi, mani kechir. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Assalom.